Rahmat san'atkorlarimiz, rahmat davrani to'ldirib o'ynagan barcha aziz mehmonlarimiz. Ana to'y, mana to'y. To'yimizning boshlanishi mana juda ham zo'r bo'layapti. Shu yerda yaxshi o'ynagan o'yinchilarimiz uchun Nartaji hamsiyasi 60 manat priz tashladi. To'ylaringizda qaytsin. So'z so'zlamoqchi bo'lgan mehmonlarimiz bor bo'lsa, kelib tezroq ismlaringizni yozdiringizlar. Keyin kech qolib ketdim demangizlar. Kimdir sunnat to'y qiladi, kimdir kelin oladi. To'y bo'lgan xonadonda mehr oqibat bo'ladi. Nima bo'lsa hamki do'stlar, elimizda to'y bo'laversin. To'yimizga sizlarday mehmon jonlar kelaversin. So'zlamoqchi bo'lgan mehmonlarimiz bormi? 11 bo'laverganda chala-chap bo'lib qolasizlar. Bolajon kulishing bunchalar go'zal, yurakdan quyilib kelmoqda g'azal. Baxtiyor davramizda o'ynagin o'sgin, nur to'la ko'zlaring ko'rmasin zavol. Endi she'rda so'z navbatiga chorlaymiz. Oylar jiyani, Muqurdan kelgan oylar jiyani, sizni chorlaymiz. Keling. Oylar. Marhamat. Nursahat Atabek to'ylarimiz qutlu bo'lsin. Dayı-dayza şuların baxtına quvonmoq nasib etsin. Allohjon bulara uzoq ömür bersin. Nasib bo'lsa yuqori o'quv joylarına girende diplom to'ylarında, armiya vechirlarında, kelin to'ylarında da shod o'tirmoq nasib etsin. Sovg'adim almamamjon, tug'ilgan kuningiz qutlayin. Iyul oyining birinde tug'ilganingizni yodlayin. Ömrünüz uzun bo'lsin, mehribon kavim. Tikan size batmasın, yaman niyet edenler yanınızdan geçmesin. Çağalarınız ay olup nurun döksün, aktıklarınız gün olup şöhlesin seçsin. Doğulan gününüz bilen kutlayın, bugün aktığınız aylardan yadigar kalsın. Doğulan gününüz kutlu olsun mamamcan, uzak yaşam. En yaman gününüz hem şinya şatlıklı geçsin, babam bilen qo'sha qarang. Rahmat iloya aytganing kelsin. Unday to'ylar bizga ham aytib qo'yma, o'zlarini yashirib qutlab jatmalaymiz. Tug'ilgan kunlari qutlug' bo'lsin. Mana sizlar uchun nabiralaringizning sovg'a salomlarini topshiramiz. To'y egalarini davraga chorlaymiz. Sizni chorlayapmiz. Qarindoshlari, izzat hurmatlaringiz barchalaringizning to'ylaringizda qaytsin. Nursahatning oshnolari yonimda ekan. Katta jigitlarimiz bo'lib qopti-yu. Marhamat. Nursahat, oshna to'ying qutlu bo'lsin. Uzoq yasha, umring uzoq bo'lsin. 1,8 million pulimizni sizga sovg'a ediyoruz. Sağ ol. Nechadan jo'nadilar? Necha marta jo'nadilar? 1,8 million pullari bor ekan. Shu 1,800 dollarga ham teng bo'ladi. Mana shu yigitlarning yurakdan chiqargan sovg'alari ekan. Oshnolari uchun. yigitlar. Mana shu yerda yigitlarimizga ham priz beramiz. Ertaga hammang morojni olib jesizlar, maylimi? Yigitlarimiz uchun 30 manat priz beramiz. Mana shu yerda qarab turibmiz, birinchi qurupda zo'r qilib o'ynab turibdi. Rahmat yigitlar. Ertaga hammang morojni olib jenglar. Endi talashib qolmay o'rtaga chiqib bir o'ynanglar-da. Rahmat, sog' bo'lingizlar. Nasib bo'lsa katta yigit bo'linglar. Bir-birlarinikiga hozirgidek og'zibir qatnashib beringlar yigitlar deymiz. Endi esa shu yerda yaxshi o'ynagan o'yinchilarimizga prizlarimiz bor. Davramizning to'rida qurda aylanib o'ynab turgan birdek ko'ylak kiygan sari ko'ylakli klassdosh do'stlari, sari ko'ylaklilar, opa singillarimiz, sizlarni chorlaymiz. San'atkorlar soz bo'lsin. Klassdoshlar do'stlari, do'stlari, har doim to'ylarda chiroyli qilib o'ynab kulib yuringizlar. Endi esa hamsiyalaridan Oqcha momani chorlaymiz. Tezroq keling. Hamsiyalari, hamsoyalari. Necha kunlardan beri hamsiyalar yugurib yelib xizmatda, shu bugunga qarashgan qo'shnilari. Marhamat. Söz vereniz için sağ olun. Şu to'ya sebepkarları olan Atabeg'in Müslüman to'yu hem de Musa necha to'yini kutluyor. Hem sayamız bana Dilafruz bilen Öktemcan'ın oğlum yaş to'yu. Men bulara uzak ömür eteyim. Hem de okulunda ulu üstünlükler düşmüş değilsiniz. Baxt arzu etken çağlarını. Hem Dilafruz Öktem saçağını iğne yazın, boyunu yazın. Oğul kızını artık çoğukluğun baktığını tahtını kovup verin. Şuraya gelsek hemişe toy deyip geleli. Kazanan el günümüz, doğan kardeşlerimiz, komşu hemsayalarımız hemmeleri bile ağzıylıkta toylarınıza katlaşmak nasip etsin. Hemsayalarımız ağzını olup olmadık, yönetici soğudumuzu almanızı hayış edeceğim. Sanatkarlar çırayla söz bolsun. Hamsiyalari har doim ko'chalaringizda to'y bo'lsin. Bir-biringiznikiga yaxshi kunlarda, to'ylarda qatnashingizlar. Endi esa so'zlamoqchi bo'lgan mehmonlarimiz bor bo'lsa, kelsin, bo'lmasa ham navbatni san'atkorlarga beramiz. Hammani o'yinga chorlaymiz. Chetda qarab turgan inson bo'lmasin. Hamma o'rtaga, nomard san'atkorlarga. Bek ber koyver versen bek vur vura. Ber ber. Beko! Beko! Qani marhamat to'ramizga. To'ylar muborak bo'lsin. Hey Aysha. Yigitlar ichida bo'ylari belli, shu yorni ko'rmasam bo'larman deli. Yigitlar ichida bo'ylari belli, shu yorni ko'rmasam bo'larman Ko'rdim qoldim hayrona, Erkajondan aylana, Turan Turan sen, shabisqan sen jayrana. Aşıqlar ko'p aylangan, jo'liqding sen qaylardan, qaray qo'ysam tayyorman. Etmedimi? Mahallaga kelar edik, musiqani qo'yib olib. Hali hamon yodimda, qolgin dedi yonimda. Seni jondan sevgandim, ey gullagan onimda. Qoq shukri, qoq shukri, esimdadi sevgimizni, ey shukri. Qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'anadi seni mendan o'sha guli. Voy voy, qoq shukri, qoq shukri, esimdadi sevgimizni, ey shukri. Qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'anadi seni mendan guli. Ikkimiz sodda edik, sevgimiz ham beg'ubor. Ismimiz yozar edik, esingdami u devor? Hali hamon yodimda, qolgin dedim yoningda. Seni jondan sevgandim, ey gullagan onimda. Qoq shukri, qoq qoq shukri, esimdagi sevgimizni, eh shukri. Qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'anadi seni mendan o'sha guli. Qoq shukri, qoq qoq shukri, esimdagi sevgimizni, eh shukri. Qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'anadi seni mendan guli. Yosh 15 qizlar orasidan axir manni bir o'zimni saraladim. Ey berekalla, berekalla. Chimach uyuning hurmatini yerga yetirgan. To'ylar qo'yib tanlasha, to'ylar o'tkazadi. Hey mana to'ylar, to'ylar qo'yib tanlasha. Shafaat, shafaatlar uchun. Chimach uyuning hurmatini o'rtada aytadilar. Qarzimdan toshgandacha bir kun kechalar senga minglab SMSlar yozdim nechalar. Mashinamda oynasidan shamollar esar. O'sha kunlarda, o'sha kunlarda xayolim kezar. Yana, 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 jana, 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 jana. Qo'limda gitara, qo'limda gitara, sanga deya qo'shiq yozaman ey. Coca, Coca, Coca Cola, xatirlatar ko'zim yoshi to'la. Yanadi yurak, yanadi yurak, chachalari jonimga kerak, rak, rak. Coca, Coca, Coca Cola, xatirlatar ko'zim yoshi to'la. Yana gulajak, yana gulajak, qadrimni hali bilajak, jak, jak, jak. Hey berekalla, berekalla. Kelgan desang kuchday bo'lib kelaman. Istanbulni yo'llaridan kelaman. Sevdim desam men boraman yoningga. Qaramasdan yomg'ir chaqmoq selaman. Kelgan desam kuchday bo'lib kelaman. Istanbulni yo'llaridan kelaman. Sevdim desam men boraman yoningga. Qaramasdan yomg'ir chaqmoq selaman. Yana, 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 yana. Jana, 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 jana. Qo'limda gitara, qo'limda gitara, sanga deya qo'shiq yozaman ey. Coca, Coca, Coca Cola, xatirlatar ko'zim yoshi to'la. Yanadi yurak, yanadi yurak, chachalari jonimga kerak, rak, rak, rak. Coca, Coca, Coca Cola, xatirlatar ko'zim yoshi to'la. Yana gulajak, yana gulajak, qadrimni hali bilajak, jak, jak. Hey berekalla, berekalla. Berekalla, birlashaylik, nodir cho'la bo'lib aytadilar. Hey! Qadamin bosib dona dona, keladi yorimning tomoni. Chalaman sen uchun gitara, Tamara, Tamara, Tamara. Qadamin bosib dona dona, keladi yorimning tomoni. Chalaman sen uchun gitara, Tamara, Tamara, Tamara. Hey berekalla, berekalla. Shafaatlar, cho'plar hurmatini. Qadamam shen to'ylar o'tkazanlar. Berekalla, berekalla. Ya! Akşamım oldu, otlara saldı. Kalam kalam kaşlarım kayanım oldu. Gel bana kara, saçların kara. Yaman çıraylı seni, gözlerin kara. Sen canım oldun, otlara saldın. Kalam kalam kaşlarım kayanım oldu. Gel bana kara, saçların kara. Yaman çıraylı seni, gözlerin kara. Kadamın basıp dana dana. Geldi yorumun tamamı. Çalaman sen üçün gitara. Tamara, Tamara, Tamara. Davrani to'ldirib o'ynagan barcha aziz mehmonlarimiz oyoqlaringizga sog'lik. Tortiq bo'lsin sizga duo salomlar, duoga eng go'zal ezgu kalomlar. Ilohi uyingiz nurlarga to'lsin. Bugungi to'yingiz muborak bo'lsin. Yana bir bora to'ylaringiz qutlug' muborak bo'lsin deymiz. Mana shu yerda chabag'onlarni prizga chorlar ekanmiz. Diqqat qiling. Bektim o'g'li Nurish Chabag'on, Ziyodulla Chabag'on, Bepa Chabag'on, Baba Bahram Chabag'on, Ruslan Chabag'on, Shuhrat Chabag'on, akasi Husan Chabag'on. San'atkorlar bitta so'z bo'lsin. Chabag'onlarni prizga chorlaymiz. Marhamat. Qani davrani to'ldirib o'ynangizlar. Endi shu yerda syurprizimiz kelib turibdi. Aziza opasi Quvondiq bobosi nomidan ekan. Azoda syurprizini chorlaymiz. Marhamat. Aziza opasi Quvondiq bobosi nomidan Ozoda syurprizi. San'atkorlar soz bo'lsin. Ko'rsin pastga tushingizlar ishni odamlar. Iltimos. To'y egalari, to'y bolalaridan boshqasi chiqmasin. Alyosha, Alyosha. O'zining mana yuragidan urgan ashulalari bilan birgalikda syurprizlar yuboribdi. Nasib bo'lsa, joni sog', umri uzoq bo'lsin, oilasining bag'riga sog' omon kelsin. Izzat hurmatlari to'ylarida qaytsin. Bo'lsam otamdayin Ko'rsak. Jigarga sürpriz rahmat ko'p ko'p. Aziz mehmonlarimiz, endi esa davrani kengroq olingizlar, pastga tushingizlar. To'yimizni davom ettiramiz. Borida armiyada yurgan to'ychi akasi nomidan 100 manat priz tashlandi. Shu prizni Nursahat to'y bola uchun atadi. Qani Nursahat mening Barakalla rahmat. To'ychi rahmat. Nasib bo'lsa sog'omon oilaning bag'riga kelgin. Yana ham prizlar kelib tushdi mana. Kamol armiyasi nomidan Ko'tandan kelgan 4 ta kelinlari bor ekan, armislarining kelinlari. Shular uchun Kamol armislari 50-50 manatdan 1 million priz tashladi. San'atkorlar soz bo'lsin. Kelinlari davraga chiqingizlar. Rahmat, sog' bo'ling. Har doim to'ylarda chiroyli qilib o'ynab, kulib yuringizlar. Endi esa so'z navbatiga o'tamiz. Zubayda chechasi Muhabbat opamiz, Aynabat amakisi, sizlarni so'zga chorlaymiz. Kelingizlar. Chechasi Muhabbat, opasi Zubayda, Aynabat amakisi. Tezroq kelingizlar. Bugun olam go'zal o'zgacha bir fayz. Mehmonlar ko'ksida qalqiydi yurak. Sizni qutlamoqlik esa kelganlar uchun farz. Bugungi berayotgan to'ylar muborak. Marhamat. Yo'qdan amaki to'ying qutlu bo'lsin. Topganing yetib to'yib, To'yga ber. Joning sog' bo'lsin, bolalaring yaxshilini ko'r, kelin bilan qo'sha qari. Amma tug'ilgan kuning bilan 100 yasha, akam bilan qo'sha qarib, bolalaringizning yaxshilini ko'rib, shu hamisha to'y berib yotingizlar. Marhamat. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar. Men O'ktam qaynim ularga musulmon to'ylarini berib o'tiribdi. To'ylarimiz qutlu bo'lsin. Kelish bilan qo'sha qaring, hamisha bolalaringiz yaxshilik kunini ko'rib yuring. Babamiz bilan mamamizning umri uzoq bo'lsin, qo'sha qarisin, bizlarga bosh qosh bo'lib yursin hamisha. Mamasi tug'ilgan kuningiz ham qutlu bo'lsin. Turkda yurgan o'g'limiz, nevaralaringiz maqtanib, chin yurakdan tabriklayman. Nasib bo'lsa, sog' salomat kelib, hammamiz jam-jam bo'lib, shunday to'ylar qilib yotaylik hamisha, hech yomonlik ko'rmaylik. O'ktam to'ylarimiz to'yga ulashsin, hech yomonlik ko'rmang. Nasib bo'lsa, bolalaringiz hamisha yaxshilikni ko'rib yuring. Rahmat sizga. Aka checha to'ylaringiz qutlu bo'lsin. Allohning huzurini ko'ring. Mirsagat Atabek umrdan uzoq bo'lsin. Jondan uzoq bo'lsin. Mina tog'larimiz qutlu bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin. Shu bizning baxtimizga sog'-omon yuring. San'atkorlar chiroyli soz bo'lsin. Chorlaymiz sizni, O'ktam aka. Keling. Sizlar uchun sarpolari bor ekan. Hey! Ertalab uyqungda boshingni silar, salomat bo'lgin deb umringni tilar. Bir zum uzoq ketsang qadringni bilar. Onadek yaqin do'st bormi dunyoda? Daryo kabi mehri oqib turadi. Yo'lingga intizor boqib turadi. Tunlari shamlarni yoqib turadi. Onangdek yaqin do'st bormi dunyoda? Qo'lin ochsa duoga asraydi seni, kechayu kunduz ham o'ylaydi seni. Onangdek hech kim kutmaydi seni. Onangdek yaqin do'st bormi dunyoda degan ekan. Onajonining tug'ilgan kunlari qutlu muborak bo'lsin. Boshlariga omon bo'lsin deb tilab qo'yamiz-da. Husan akasining oilasining nomidan sovg'a salomlari bor ekan. San'atkorlar so'z bo'lib tursin. Mirsagat Atabek to'ylaring qutlu bo'lsin. Nasib bo'lsa dunyodagi eng bir kerakli yigitlarning biri bo'nglarda. Baxtlarni ham momam bilan bobom hammamiz quvonib yuraylik. Sen akasining mashg'ulotdan olingan podarkamizni topshirishga ruxsat bersangiz. Albatta ruxsat beramiz. San'atkorlar soz bo'lsin. bo'ling qarindoshlari, izzat hurmatlaringiz barchalaringizning to'ylaringizda qaytsin. Umr berdi Allohim, shukrlar bo'lsin. Islomni yaratdi, zikrlar bo'lsin. Qalbingiz ilm nurlarga to'lsin. Bugungi berayotgan to'ylaringiz muborak bo'lsin. Amakilari ham so'zlamoqchi ekan. Tezroq kelingizlar. Amakilari nomidan so'z navbatiga chorlaymiz. Tayyorgarlik ko'rsin. Chotki, karotki oshnolari. Mening yonimga kelib turingizlar, oshnolari. Sizlarga baxt iqbol doim yor bo'lsin. Yurgan yo'llaringiz gullarga to'lsin. Omadingizni ko'rib hamma quvonsin. Bugungi sunnat to'ylaringiz muborak bo'lsin. Amakilari, oshnolari. O'ktam aka, dilingizda to'ylaringiz qutlu bo'lsin-da. Nasibda. Şahsenem duada verdiler. Şahsenem. Amakijon, amakilar nomidan olingan podarkamizni topshirishga ruxsat bersangiz. Oshnalar kelingizlar. Inkubatordan chiqqanday bo'lib kelib turibdi mana. Sop so'raylar. Çalası varsa ayt çalası. Sari sochib turibdi mana. Podarka bor bo'lsa bermali. Podarka to'yxonada. Assalomu alaykum, uzoqdan kelgan, yaqindan kelgan mehmonlar. To'yda to'ylarim to'yg'ulash yo'sin nasib bo'lsa. Bitta oyda birovga hamisha to'yxona bo'lsin. Og'iz berlik ayrilmasin. Güle güle. Okey. Türkçe bilmeyim bekle. Tamam, güle güle. Güle güle kullanın. Allah güle güle kullansın. Gül baba kek. Ama doğru kutlayman. Yaşın uzun olsun nasip. Bu doğru bir oğlum kapı keksen kapı. Şu gelenler toy geleler. Soyxana olsun inşallah. Bular özümüzde hiç rahatsız olmasın. Aşnaların adından alan, öyle kıyıcı soğudumuzu hoş geldiniz. Oldu mu? Aşnalar namıdan güle güle qo'llon televizorlari bor ekan, topshirib qo'yamiz. Marhamat. San'atkorlar sho'x so'z bo'lsin. Rahmat sog' Oshna do'stliklaringiz abadiy bo'lsin. Endi esa qarindoshlarimizning borida yoshlarımızdan bir duo olib bersak, keyin to'yimiz davom etadi. So'ng to'xtatib o'tirmaymiz. Bitta duo olib beraylik, keyin hali qutardi demadim, davom etadi. Duo olib bersak, keyin 11 gacha to'xtatmaymiz. Kim bor duo beradigan yoshlarimiz, kelingizlar. Bobolar duo qilib kelganlar qo'l ko'tarsin. To'yning isi taralib yetti iqlimga yetsin. Go'zal qizlar kelin bo'lsin. Yigitlarimiz kuyov bo'lsin. Turkmaniston elimizda har doim shunday to'ylar bo'lsin. Ro'zi bobosi, keling. Qo'yapti mana to'y to'ya ulashmasin-da. Hamisha to'y xo'jaligida nima bo'lmasin shu to'y to'ya ulashib bashalarning nimasini ko'raversin hamisha. Amin. Yaxshi o'zingiz molni rahmat. Jahri bir aydan bormi? Zo'rdan. Rahmat, sog' bo'ling bobojoni. Zo'rdan bosinglar. 5 aydim. Menga ruxsat bersangiz o'zim aytaman endi shuni. Shu yerga kelgan barcha aziz mehmonlarga, xizmatkorlarga, san'atkorlarga, davrani to'ldirib o'ynaganlarga, barchalaringizga to'y egalari nomidan rahmatlar aytib qolamiz. Endi esa davrani to'ldirib yana o'ynashga ruxsat beramiz. Sizlar uchun vaqtimiz boricha qo'shiqlar bo'ladi. Marhamat. Of, vallahi. O'zgacha man metaman, tanho axir betaman. Hurmatli aziz mehmonlarimiz, shuni bilan to'yimiz yakunlaymiz. To'ylarda ko'rishguncha deymiz. Rahmat, sog' bo'lingizlar. Gullaring olib, atrofingga nazarlar solib, mahallamga kelar eding, musiqani qo'yib olib. Hali hamon yodimda, qolgan eding yonimda, seni jondan sevgandim, eng gullagan onimda. Ko'k jiguli, ko'k jiguli, eslatadi sevgimizni ey jiguli. Qo'shni guli, qo'shni guli, qizg'onadi seni meni o'sha. Shuni tur. Reklama yarım saat Bol aman ağır aman ağır bakın aman ağır. Aman ağır. Ana bir minut bari qaraling. Aytdim ona.